Kibirni yo'qotish uchun avvalambor kibirni ta'rifini bilishimiz kerak. Kibir nima bu deyilsa, payg'ambarimizdan aytilgan hadisga ko'ra, kibir bu ikkita holatdan biri, ya'ni haqqni olmaslik va o'zidan boshqani o'zidan past sanash. Shuning uchun bu narsalarni yaxshi anglab yetishimiz uchun biz ikkita narsaga e'tibor berishimiz kerak. Avvalambor payg'ambarimizni siyratlarini yaxshi o'rganishimiz kerak va ilm olishimiz kerak. Shunda kibrni alomatlari ko'ringan holatda biz unga yechim topishimiz mumkin. Misol uchun payg'ambarimizni siyratlariga e'tibor bersak, u yerda kibrga kerakli bo'lgan istalgan davo bor. Oddiy holat, misol uchun arabiylar kirib payg'ambarimizdan biror bir savol so'ramoqchi bo'lsa, hadis matnida keladiki, kirib qaysi biringiz Muhammadsiz deb so'rashadi. To'g'ri, ular sal qo'polroq bo'lishgan, lekin e'tibor bersak, Payg'ambarimiz o'sha davrida o'tirganlarda sahobalar bilan alohida bir belgilar bo'lmaganki, martabalari yuqoriligini yoki bir mansablari, alohida kiyimlari, o'tirgan joylarini ajrata olmagan. Shuning uchun savol berishga majbur bo'lgan. Oddiygina kiyimni, oddiygina o'sha el qatorida bir xil bo'lib yurganlar. Yoki o'sha qushchasi o'lib qolgan bolani ko'chada yig'lab turganda o'tish uchun tizzalariga mindirib tuya bo'lib berganlar, mashhur hadislar bor. Yoki Oysha onamiz bilan musobaqa o'ynaganlari yugurish bobida, ya'ni hozirgi erlar ayollari bilan hazillashishi mumkin, lekin musobaqa o'ynashchi o'zlariga ep ko'rmasligi mumkin. Bu ham bir kibri kichik turi hisoblanadi. Shuning uchun siyratni o'rgansak, kibrga taalluqli istalgan muammoga yechim bor, davo bor. Sahobalar hayotini o'rganaylik. Sahobalar hayotda kibrga qarshi ularda har qanday usulda yechim bo'lgan. Ularni bilsak, kitob o'qisak, ilm olsak, u biz o'ylayotgan kibrni yechimini topishimiz mumkin. Ulamolar aytishadi, kibr shunaqa yomon narsaki, u istalgan odam erishishi mumkin bo'lgan to'rtta narsani yonida bo'lsa, uni falokatga uchratadi. Misol uchun, agar kibr boylik yonida tursa, u faqirlikka olib boradi. Agar ilmiy darajani yoniga kibr qo'shilsa, u zolimlikka olib boradi. Agar mansabni yoniga kibr qo'shilsa, bu xorlikka olib boradi va bu narsa mashhurlikka yoniga olib borsa, qo'shilsa kibr. Bu tanazzulga olib boradi. Shuning uchun iltimos qilardiki, kibrga berilmang. Nimagaki, eng oxirgi so'zni aytmoqchimanki, hadisda payg'ambarimiz ogohlantirib aytganlarki, kimni qalbida zarracha kibr bo'lsa, ya'ni zarracha degani tasavvur qilinglar, ko'zga ko'rinmaydigan darajada kichik kibr bo'lsa, bu odam jannatga kirmaydi dedilar. Shuning uchun iltimos qilamanki, ustoz toping, kitob o'qing va kibrni hidini ham yoningizga yaqinlashtirmang. Kim agar do'stingizda takabbur bo'lsa, uni ogohlantiring, kibridan ketmasa undan qoching. Agar kim kamtar bo'lsa, u har qancha sizdan qochsa ham uni qo'yib yubormay mahkam tuting.